Finlandiya O'zbekiston barqaror rivojlanish maqsadlariga erishda ta'limni rivojlantirish mavzusida onlayn konferensiya o'tkazildi. O'zbekiston va Finlandiya tashqi ishlar vazirliklari ta'lim sifatini nazorat qilishi davlat inspeksiyasi, Finlandiyaning ta'lim va madaniyat vazirligi, Milliy ta'lim agentligi hamkorligida tashkil qilingan tadbirda ikki mamlakatdan 100dan ortiq turli tashkilot va kompaniya vakillari ishtirok etdi. Tadbir iki mamlakat o'rtasida ta'lim sohasi bo'yicha hamkorlikni rivojlantirish, xususan Finlandiya va O'zbekiston kompaniyalari uchun o'zaro aloqa platformasini yaratish maqsadida tashkil qilindi. Uning kun tartibidan O'zbekiston va Finlandiya mamlakatlari ta'lim tizimi barqaror rivojlanish maqsadlariga erishishni tezlashtirish, mazkur jarayonda amalga oshiriladigan loyihalar uchun yaratiladigan imkoniyatlar hamda ko'rsatiladigan xizmatlar bilan bog'liq masalalar o'rin oldi. Ta'kidlanganidek, Finlandiya ta'lim tizimidagi ilg'or tajribalarni o'rganish va yurtimizda tatbiq etish borasidagi ishlar boshlanganiga salkam 1 yil bo'lgan bo'lsa, bu borada uzluksiz va tizimli ishlar amalga oshirildi. Xususan yurtimiz o'quvchilari fin ta'lim muassasalarida o'qishi yo'lga qo'yildi. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti va Finlandiyaning Turku amaliy fanlar universiteti hamkorligidagi qo'shma ta'lim dasturi tashkil qilindi. Barqaror rivojlanish maqsadlariga erishish bo'yicha amalga oshirilayotgan loyihalarda qatnashish uchun yurtimizdagi ilmiy tadqiqot markazlari, oliy ta'lim muassasalari, o'quv markazlari, nodavlat maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlarining ta'lim sohasiga yo'naltirilgan turli biznes loyihalari orasidan 32 tashkilot takliflari saralab olindi. Tadbir davomida mazkur tashkilotlarning taqdimotlari o'tkazildi. O'z navbatida Finlandiya tomonidan O'zbekiston bilan hamkorlik loyihalarini amalga oshirish istagida bo'lgan 23 ta tashkilot ham o'z taqdimotlari bilan qatnashdi. Ta'lim sohasi shunday qiziqarliki, bunda ishbilarmonlar o'rtasidagi hamkorlik aloqalari mahsulot eksporti orqali amalga oshirilmaydi. Bu sohada rivojlanish yo'nalishlarini belgilashda o'zaro tajriba almashish muhim ahamiyatga ega. Masalan, biz Finlandiya maktablaridagi ta'lim sifatini ta'minlash uchun o'qituvchilar malakasini oshirishda ularning barchasini bir vaqtni o'zida qayergadir yubora olmaymiz. Ayni shunday vaziyatlarda O'zbekiston kabi mamlakatlar bilan o'rnatiladigan hamkorlik aloqalari biz uchun juda muhim. Shundan kelib chiqib, bu kabi tadbirlarni o'tkazishda O'zbekiston vakillari tomonidan ilgari surilayotgan tashabbuslarni olqishlayman. Ushbu konferensiya O'zbekiston va Finlandiya o'rtasida ta'lim sohasidagi raqamli texnologiyalar yo'nalishlarida faoliyat olib boruvchi kompaniyalarning o'zaro hamkorlik aloqalari takomillashtirish uchun ham muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Ta'kidlanishicha, tadbirning keyingi bosqichlarida tomonlar guruhlarga bo'lingan holda biznes loyihalari bo'yicha batafsil ma'lumot berish hamda istiqboldagi rejalarni o'zaro muhokama qilish imkoniyatiga ega bo'ladi.